Köp yeklerde. Canriyev Şirmuhammed, Surhanlariye vilayeti. Yaşıl yeklerde. Hamidim Asrar, Samarkand vilayeti. Şirmuhammed Canriyev, Kanda. 87 liram kıraşçı kızlar, tergali kursunlar. Bundan ki. Şirmuhammed Canriyev 100 kiloların vazn toifasidagi polvonlar. Asror polvon 4 karra O'zbekiston chempioni musobaqalar g'olibi. Shermuhammad Canriyev Grand-Prix va sohibi. Osiyo chempioni, jahon chempioni, 5-6 karra O'zbekiston chempioni, judoda mutlaq Grand-Prixlar sohibi Shermuhammad Canriyev. Oldin 90 kilo vazn toifasida yurardi, hozir 100 ga ko'tarilib 100 kilo vazn toifasida kurashyapti. O'tgan yil 100 kilo vazn toifasida 2-chi o'rin olgandi, borgandi. Xudo xolasa bu yil ko'ramiz. Oldingi anoni yangilaydim rekordni. Bu yerda zafat zaman deftar. Xudo xolasa bu yil yozdan boshlab chetga chiqishni boshlaymiz. Faqat qo'llab-quvvatlasang bo'ldi, bitta-bitta kommentariya, like bossalaring bo'ldi. Buyog'i sizlarga pulim so'ramaymiz, bosamiz g'azi. Nas Turkmaniston, Ashxobod, anshularda bo'ladigan chempionatlarga ketamiz, xudo xolasa. Asosan Tojikiston, keyin Rashiddan Yevropani zabt qilamiz deyapmiz. Jazo. Polvonlar 2 minut Qashqadaryo Chiroqchi. Surxondaryo Jarqo'rg'on. O'zing qulaylab olay. O'zingga qulay ishlab ol. Shoshma. Chegandan qisiq bo'l hozir. Ey, vaq, vaq, vaq. Shoshma. Muhammad to'yi bo'ladi. Xudo xolasa uni ham jonli qilishga harakat qilamiz. Jarqo'rg'onda to'yxonada. Va Mangol, Ural Mangolda ham yaqinda to'yi bo'ladi. Kecha jarohati borligi uchun kurasha olmadi. Yonbosh bahosi ko'p yerdagi polvonga. Kamoliddin va Xo'rozovlar tergani ko'rsinlar. Baxtiyor Sherxon Skalinasdan bo'ldi bo'ya. Baxtiyor Sherxon Sherchil. Bitta qilib yetadi. Ha, kelagan riskga chiqib
Bir yon boş, bir çala. Vakt. Kimler tarz güzel polonu? Canlıyev, Şehir Muhammed galibi kazandı ve 100 kere mutlak galibi buldu. Sırhan Derya buna yaptı. Aslan.